O'limdan qo'rqmayman, ishonasizmi? Qo'rqaman onamning faryodlari-yu otam yuraklari dog' bo'lishidan. Yorim o'zga yorla ketar ovunib, hatto eslamaydi kezi kelganda. Bolamning onasiz qolishin o'ylab qo'rqaman. Shuning uchun ham ko'proq yashagim kelar yorug' olamda. Qo'rqaman yetim deb xorlashlaridan. Farzandim mehrimga to'ygunicha to mendan dardlar ketsin, sog'lom bo'layin, meni bolam uchun asragin Xudo. Otam onam bilan ovunarlar ham, jigarlarcha esdan chiqarar hatto. Eshitganlar deydi dunyoda bir kam, faqat bolam bo'lar ichidan ado. Faqat uni tunda yostiqlarinam. Farzandim mehrimga to'ygunicha to meni ro'yxatingdan o'chirgin o'lim. Meni bolam uchun asragin Xudo, o'lganda xotirjam bo'lsin-da.